Obbo, yetmayapti. Mayli, sizni mehmon qilamiz. Yo'q, hisobni to'layman. Choy-chaqaga pulim yo'q ekan. O'lib qolmayman. Sizga choy-chaqa berishim kerak. Unda bering. Lotereya chiptasi. Men omadsizman. Hazır qilmang. Keling, hamkor bo'lamiz. Agar mana shu chipta yutsa, ertaga qaytib kelib yutuqni yarmini sizga beraman. Aks holda baribir yoningizga kelib choy-chaqa berib ketaman. Nima deysiz? Sizni ortiq ko'rmayman. Ertaga ko'rasiz. Men shu yerda bo'laman. Unda kelishdik. Raqamlarni qaytaraman. 6, 12, 16, 26, 64, Ha, 26 deb. 84. Nima? Biz yutdik. Biz jackpotni yutdik. 4 million qolar ekan. Shuncha pulga yashay olamizmi? Ha, bemalol yashay olamiz. Hatto bir qismi ham bizga yetadi. Nima? Senga bir gapni aytishim kerak. Xayrli tong. Qaytib keldingizmi? Kelishuvimiz esingizdami? Ha, 2 hissa choy-chaqa yoki yutuqning teng yarmi degandim. Birinchi eshik 2 hissa choy-chaqa, ikkinchi eshik lotereya yutug'ining teng yarmi. men hal qilayman. Yaxshi? Men ikkinchi eshikni tanlayman. Yutuqni yarmini olaman. Qani to'lang-chi. Kutyapman. Ishonchingiz komilmi? Albatta. Shunday deyishingizga umid qilgandim. Ishonaman. Kelasi safar albatta omadim keladi. To'g'rimi? Umuman olganda omadimiz keldi. Biror nima yutdingizmi? Biz yutdik. Yaxshi. Xo'sh, biz nima yutibmiz? 4 million dollar yutdik. O'sha yutuqni men bilan bo'lishmoqchimisiz? Va'dani bajarish kerak. Ey Xudo. Ahvolingiz yaxshimi? Ey Xudo.